Ushbu videoda ko'rayotgan ko'zlaringiz Allohning izni ila jannatda Allohning jamolini ko'rsin do'stim. Sizning zurriyotingizdan Baytullohning bo'lajak imomlari chiqsin, hofizi Qur'onlar chiqsin. Xullas, bu kundur. Nimaga foyda ekanligini to'g'risi bilmayman. Agar siz bilsangiz, kommentariyaga yozib chiqib keting do'stim. Buni aynan sof asli, ya'ni Makkadan olib keltirganmiz. Agarda sizga kundur kerak bo'lsa, bemalol murojaat qila olasiz magazinimizga. Olib kelib qo'yganmiz. Undan tashqari semirtiradigan dorimiz bor. Undan tashqari e'tibor berasizlar oyoq og'rig'iga, hattoki черный тмин ni haqiqiy originallarida mana Misrnikidan ham olib kelib qo'yganmiz aynan sizlar uchun. Черный тмин larimiz bor, oyoq hidlanishiga qarshi spreyimiz bor. Undan tashqari tabiiy mahsulotlarimiz bor, ya'ni bu antistress, почка ga, sistitga, undan tashqari hamma davolarga, hatto mana e'tibor berasizlar, bo'qoqqa ham davosi bor. Tabiiy mahsulotlarimiz kelgan. Undan tashqari g'oz yog'i bor, tuya yog'i bor, malhamlar, altahro, oyoqni manaqa yedirilib ketishlariga narsalarimiz bor. Xullas, e'tibor beringlar, kinokilar bor bu yerda. Hamma narsa magazinimizda mavjud. Hattoki erkaklarda tabiiy Viagrasi ham mavjud. Bular insonga ziyoni yo'q, asl sof mahsulotlar. Undan tashqari духи larimiz mana shu Facastation deganlardan mana. Xullas, kerak bo'lsa +7 kodi bilan 953 159 96 06 raqamlariga shunday WhatsAppdan murojaat qilib olasiz. Bu atirda hiydiga hozir hushimdan ketib qolaman. Sog' bo'lasizlar.